Akalar, bittadan layk bosib, mana shu videomizga sog'liq va qo'chqorlarimiz keldi. Mana shunaqangi 100 ta, 200 ta olaman deganlarga shu videoni jo'natib qo'yasizlar. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Sara qishlog'ida. 600 ta dona qo'yimiz bor akalar. Mana bu yoqda sariqlari ham bor. Akalar, 3 million 200 dan 5 milliongacha qo'chqorlarimiz bor ekan. Sovliq Sori, va arashan sori, hammasi. Arashan hammasidan bor ekan. 600 dona qo'yimiz bor va bu tomonlarda ham bor. Bu tomonda hozir 3 tachasi bor. Mana bu yoqda ham bor. Akalar. Mana bu yoqda. Qora to'la.